Cihangir Atacanov. Jasur vaqti bo'ling. Juda ham xursand bo'ldim, albatta meni juda ham xursand. Hurmat qilasiz deb o'ylamasdim. Chunki pastdan ham siz go'rdingiz, o'shanda. Hayron bo'ldim, oyog'izlar telefon qilib kutdim endi. Umringiz uzoq bo'lsin. Alloh ota-onangizni oldida sizni bir yetuk farzand qilib yetkazsin. Yaxshi joylardan ato qilsin. Keyingi qashagan farzandiga ota-ona bo'lishsin. Mash qo'shig'iga bitta raqs jo'sh. Aynan Jahon akamni muxlislarimiz. Lekin mash qo'shig'i boshqacha edi. Ritmlari ham boshqacha. Chunki akam o'zlari degan. Bitta akam. Hozir. Uni ham aytaman, faqat u yo'q bizda. Fonogramma sami meni so'radi. Anchadan beri aytaman, faqat bitta arslonni aytaman-da, keyin orqasidan ulayman. Bolla bilan. Agar sound hip-hop chiqmasa uzr so'rayman. Marhamat, o'zi ko'tarilgan bolalar uchun bizga o'xshab, o'zi hali viloyatdan kelib, konservatoriyada o'qib, kimdir kimni orzu qiladi. Biz ham masalan kimnidir orzu qilganmiz, bular ham kimnidir orzu qilgan. Kimki musofir borki, yaxshi niyat bilan harakat qilsa, Toshkent bo'lsa xo'p. Masalan, farqi yo'q. Hali yaxshi niyat bilan harakat qilgan odam ko'tarar. O'shaning uchun agar sen yer bo'lsang, men undan xokisor. Agar sen sher bo'lsang, men ham qasam. Everybody put your hands up in the air. Yeah.
Hani keldi bay, hani keldi bay, bay gelin dar. Ana yok dedi, ana yok dedi, dar. Açsam açay kuru, şıkır. Açsam açay yok, ne güzel. Açsam açay kuru, şıkır. Açsam açay yok, ne güzel. Bısaçım ne var namusum hakkı, yılak masra hayal nakli. Bısaçım ne var namusum hakkı, yılak masra hayal nakli. Hayal bin yalpan, hayal sumumsun. Uçuraşmadık sonra işte şahit ver ama şu bırakı. Huzur sorayım ben sana kadar. Rahat.